من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه الى يوم الدين ثم اما بعد انبياء سورسني 48 ايات الله ايتاد ولقد اتينا موسى وهارون الفرقان بتحقيق بز موسى وهارون الفرقان بيردك وابراهيم سورسني 9 ايات ده الم ياتيكم نبا الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم sizlarga sizlardan avvalgilarning xabari kelmadimi nuh ot samud qavmining va ulardan keyingilarning ularni ollohdan boshqa hech kim bilmaydi va yana ibrohim surasining qirq beshinchi oyatida sizlar o'ziga o'zi zulm qilganlarning maskanlarida turdinglar ularga nimalar qilganimiz sizlarga ayon bo'ldi sizlarga har xil misollarni keltirdikku deydi va ambiyo surasining o'ttiz oltinchi oyatidakofirlar sizni ko'rishsa faqat masxara qiladilar shumi olihalaringni zikr qilayotgan odam deyishadi va ular o'zlarini bu dinlarida sabrli bo'ladilar bu haqida sot surasining oltinchi oyatida aytadi ala alihatikum ular aytadilarki olihalaringda sabrli bo'linglar va jasiya surasining yigirma uchinchi oyatida aytadi afarat havosini iloh qilib olgan kishini ko'rdingizmi olloh uni ilm ustida adashtirib qo'yadi uning qulog'iga qalbiga muhr bosadi ko'ziga parda tortadi endi ollohdan keyin uni kim ham hidoyat qiladi ana yani bunday <marl mayoría> odamlarni olloh hayvondek balki undanda battar deydi arof surasining bir yuz yetmish to'qqizinchi oyatida ular chorva hayvonidek balki undanda adashgandir bugun yigirma yettinchi sentyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil furqon surasining oltinchi bo'limini o'rganamiz bundagi birinchi mavzu tarixdan ibrat olishga chaqirish bu asnosida muso alayhissalom qissalari keladi nuh alayhissalom keyin ot samud qavmi va ulardan keyin ashobir ros va boshqa qavmlar lut qavmi qissalariga qisqacha ishora qilib o'tiliadi ikkinchi mavzu kofirlar payg'ambarlarni istezo qilishi ulardan keyingi kofirlar esa u payg'ambarlarga ergashganlarni iste'zo qilishi ilohiy bir qonun ekanligi hamma zamon va makonda bo'ladi lekin asli ularni o'zlari istehzoga haqli ekanligi haqida uchinchi mavzu odam o'zining yo'lida sabrli bo'lishi haqligiga dalilmasligi chunki kofirlar ham yo'liga sabrli bo'ladi bunga misol keltiriladi to'rtinchi mavzu havosini iloh qilib oluvchilar haqida ya'ni havoyi xohishi nimani istasa qilib ketaverish shaxsiy huquqim deb bu havosini iloh qilib olish xudo qilib olish bo'lar ekan mana shu haqida beshinchi mavzu bunday odamlarni olloh ko'r kar aqlsiz deb nomlashi va ularni hayvonlardek balki undanda adashgandir deyishligi haqida o'tgan darsda muso alayhissalom qissalariga kelib to'xtadik o'ttiz beshinchi oyat olloh va tahqiq biz musoga kitobni berdik u bilan birga akasi xorunni vazir qildik aytdik ikkalasiga sizlar boringlar bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavmga shunda biz ularni yer bilan bitta qilib yakson qildik endi shuyda savol oyatni qarasak vov harfi bilan boshlangan yani. va laqoda atayna deb vov harfi harfi bu gapni tepadagi gapga bog'layapti degani tepada nima haqida o'tdik biz kofirlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan tab qilishdi nimaga qur'on senga bir butun kitob bo'lib tushmaydi bu savolni qayerdan oldi ular muso alayhissalomga kitob bir butun bol bo'lib tushgandan olishdi o'shani bilib qolgan kishi bo'lib endi o'shanaqa kitob talab qilishdi endi nima uchun muso alayhissalom qissasiga o'tyapti o'sha mavzudan keyin mana shunda bu sir ochilyapti bog'liqlik shunda ekan musoga berganmizku o'sha bir butun kitobni unda nimaga unga iymon keltirishmadi agar bahonani sababi shu bo'lsa bir butunmasligi ki, kitobni mana bir butun kitob berganmiz musoga deyapti bu birinchi bog'liqlik keyin ularni yana bir shubhasi bor edi surani avvalida o'tdik bu payg'ambar deganinglarga yoniga bitta farishta vazir bo'lib nazir ogohlantiruvchi bo'lib tushsa bo'lmaydimi deb payg'ambarni yordamchisini farishta bo'lsin deyishgan olloh aytyaptiki tarixga qaranglar modom musoni payg'ambar tan olsanglar musoni yordamchisi farishta bo'lganmikan yo'q akasi xorun bo'lgan ekan vaziri nimaga unda payg'ambar alayhissalomdan rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan yonida farishta uni vazir yordamchi bo'lishligini talab qilyapsizlar ana yani shu ma'nolar uchun bu yerda sura muso alayhissalom qissasiga u kishiga kitob berilganiga va u kishiga qo'shib akasi horunni vazir qilinganiga mavzusiga o'tyapti demak yuqoriga bog'lanishni siri shunda u ham aytdik tarix bilmaslikdan shunaqangi shubhalar chiqar ekan agar ular tarix bilganda payg'ambarimizga yoniga farishta tushsin demasdi chunki hech qaysi payg'ambarni yoniga farishta tushmagan yordamchi kerak bo'lsa ham o'ziga o'xshagan bir inson yordamchi bo'lgan unga akasii muso layhis endi muso va horun alayhissalomlar qissasi haqida soffat surasida qasos shuaro suralarida o'tdik ularni takrorlashga hojat yo'q faqat yangi bir gap keldi bu yerda u bilan akasi horunni vazir qildik vazir podshohni yonidagi yordamchisi bilamiz shundan olib aytdik biz shar'iy hukumat bo'lsa uni yonida yordamchi vazir bo'lishligi bu joiz mansab ekan ollohning <tik> hukmi bilan boshqarsa garchi <tik> rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida bunaqangi nom bilan bir qandaydir mansab bo'lmagan bo'lsada lekin shu vazifani bajaraydigan abu bakr umar roziyallohu anhular bor edi abu bakrga umar vazir bo'ldilar umar roziyallohu anhuga usmon ali <tik> boshqa sahobalar vazirdek mansabda bo'ldi bunga o'xshagan ma'no toha surasining yigirma to'qqizinchi oyatida ham keldi menga ahlimdan bir vazir bergin akam horunni vazir qilib ber deb muso alayhissalom ollohdan talab qilganlar keyin aytdiki biz ularga aytdik bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavmga boringlar biz ko'p darslarda aytganmiz ilm odamni orqasidan ergashib yurmaydi ilmga borish kerak bu gapni o'zi birinchi imom buxoriy aytganlar podshoh kishiga kelib bolamga dars bering degan paytda amirlar ya'ni ilm bormaydi ilm keladi kerak bo'lsa kel deganlar nimaga unda mana yerda hozir firavnni oldiga boryapti ikkita katta payg'ambar ovora bo'lib firavn o'zi kelsin edi ana shunda biz yana o'sha ma'noga qaytamiz gap kimga gə aytilganiga gə qarash kerak ilmga borilmaydi ilm bormaydi ilmga boriladi degan gap bu ilmni qadrini tushunadigan ilmni izlayman degan odamlarga aytilingan bir ahli ilm o'tirib olib bu gapni gapirsin o'ziga hurmat talab qilib men senga bormayman kerak bo'lsa o'zing kel desin deb unga aytilmagan bu gap ko'pincha mana shuni noto'g'ri tushunadida odamlar hozir ilmni hurmatini talab qilyapman deb o'ziga hurmat talab qilib o'tirib oladida odamlar ilmdan tarqab ketishiga sabab bo'ladi mana muso alayhissalom bilan horun alayhissalomlarga olloh aytyaptiki borasan deyapti oyog'ing bilan yurib fir'avnni oldiga demak ilmni tushunmayotgan odamni orqasidan quvllab yurish kerak to o'sha bir narsalik bo'lib qolsin deb ammo bir odam ilmni tushunsa ilmga o'zi intilayotgan bo'lsa o'shanda aytiladi endi kel sen kerak bo'lsa deyiladi ibom buxhoriy qissasida ham podshoh ilmni istayotgan shuning uchun imom bahoriy kel kerak bo'lsa o'g'lingni ham olib kel deganlar shu farqlarni tushunmasa odam juda katta xatolarga yo'l qo'yadi o'zini imom buxoriyga o'xshatib maa unda biz ergashsak muso alayhissalomga ham ergashishimiz kerak o'zlari oyoqlari bilan yurib borganlar keyin yana bir bu oyatda e'tiborli nuqta olloh aytyaptiki o'sha qavmga boringlar ekalinglar ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan hali u oyatlar borgani yo'q bo'lsa qanday qilib yolg'onga chiqargan ular bormasdan turib ular chunki o'tgan payg'ambarlarni ham yolg'onga chiqargan bo'lgan mana yani muso alayhissalomdan avval payg'ambarlar bo'lganku yusuf alayhissalom ibrohim alayhissalomlar fir'avnlar o'shalarni ham taomgan ana shu e'tibordan hali muso alayhissalom ularga bormay turib olloh ularni oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar deb nomlayapti endi bitta payg'ambarni yolg'onga chiqargan hamma payg'ambarni yolg'onga chiqargan bo'lar ekan shuning uchun hali muso alayhissalom bormagan bo'lsalarda ular muso alayhissalomni ham yolg'onga chiqargan hisoblandi avval o'tgan payg'ambarlarni yolg'onga chiqarganligi sababidan ular demak johil edi qarang johillik kishini musulmon qilib qo'ymas ekan agar kusk ishni qilib yurgan bo'lsa bir odam asli kofir bo'lib turib ya'ni johillik faqat unga azob tushishligini oldini olib turar ekan qachonki unga ollohning oyatlari keladida ogohlantiriladi keyin iymon keltirmasa keyin azobga haqli bo'ladi lekin hech johillik insonni musulmon qilib qo'ymaydi firavn chunki mana muso alayhissalom kelib shun ogohlantirishdan avval johil edi o'sha johillik muddatida ham kofir edi endi o'shalarni qavm deb nomladi olloh bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavm qur'onda qavm istilohi kelganda doim aytamiz qavmiyat ma'nosi bor ya'ni bir urg'aymoq millat irq degan ma'nolar demak ularni ollohni oyatlarini yolg'onga chiqarish qavmiyatiga ya'ni qon qoniga ke singib ketgan bo'lgan shuning uchun ularni olloh qavm deb nomladi oyatlarimizni yolg'onga chiqarayotgan qavm shunda ularni ularni yer bilan yakson qilib tashladik ollohni diniga kurashish oqibati damor yer bilan bitta bo'lish ekan buni ko'p oyatlarda o'tdik muhammad surasining o'n beshinchi oyatida ahhof surasining yigirma beshinchi oyati muhammad o'ninchi ahhof yigirma beshinchi sofat surasida naml surasida shuaro surasida o'tdik din damor yakson olib kelmaydi aksincha dinsizlik damor yakson olib keladi bugun kim sizga agar din din shariat shariat deysan mana shariat degan davlatlarni ahvolini qara desa o'shalarga ayting dinsizlik dinsizlik dunyoviylik dunyoviylik deysan mana dunyoviyman degan davlatlarni ahvolini qara firavnni qara ahvolini ot samud lut qavmini ahvolini qara boshqa payg'ambarlar qissalarini qara dunyoviy bo'laman deb nima bo'ldi o'shalar ular sizga afg'onistondan boshqadan misol keltirsa siz ularga mana shulardan misol keltiring dunyoviyman deganlarni oqibati nima bo'ldi damor dunyoviylik ortidan keladi damor degani yer bilan yakson bo'lish shaharlar tip tekis bo'lishi degani mana shuni olloh aytyaptifa biz ularni dunyoviy bo'laman yolg'onga chiqargan paytda dunyov bo'laman deb yakson qildik keyin nuh qavmiga o'tadi va nuh qavmini ham payg'ambarlarni yolg'onga chiqargan paytlarida g'arq qilib yubordik ularni odamlarga ibrat qilib qo'ydik va zolimlarga alamlik azobni tayyorladik nuh qavmi haqida nuh qomar suralari najm zoriyot shuaro suralarida o'tdik va shuvaro surasining bir yuz beshinchi oyatda bir nuqtaga talih berdik o'sha yana kelyapti nuh qavmi bitta nuh alayhissalomni yolg'onga chiqargan lekin olloh aytyaptiki ular rusulni jamiki rasullarni yolg'onga chiqardi deyapti qanday qilib ularga ki hali kelmagan bo'lsa rasullar hammasini yolg'onga chiqargan bo'ladi de desak chunki ular bitta payg'ambarni yolg'onga chiqarish bilan hamma payg'ambarni yolg'onga chiqargan bo'ladi ular ajralmas narsa ana yani shuning uchun kazzabur rasul emas ya'ni bitta payg'ambarni yolg'onga chiqargan emas kazzabur rusul ha payg'ambarlarni yolg'onga chiqargan ular dedi shunda ularni g'arq qilib yubordik mana tabiiy ofatlarning sababi fosh qilinyapti suv toshqini tosh yog'ishi yer yutishi o'zidan o'zi qolavermaydi ekan yani, payg'ambarlarni yolg'onga chiqarishdan bo'a ularni odamlarga ibrat qilib qo'ydik buni ham ankabud surasining qirq to'rtinchi qamar surasining o'n beshinchi oyatlarida o'tdik ya'ni hamma qavmda nuh qissasi bor bir odam bo'lgan suv toshqinida kema bilan odamlarni asrab qolgan qolganlar g'arq bo'lgan va ko'p ishora qildik shuni tafsirida agar insoniyatga falokat kelsa texnologiya uni qutqarib qolmaydi nasa tashkiloti qutqarib qololmaydi uni iymon ahli qutqarib qololadi shuni odamlarga ibrat qildik deyapti taqlid qilinishi kerak bo'lsa ham ana shu nuh alayhissalomga taqlid qilinishi kerak bugun odamlar ko'p kino ko'rib ko'ribyuorgandan hayotda ko'ryapmiz hayolparast bo'lib o'zini mana shunaqa davolar bilan qutqaruvchi deb oladi men yer ahlini qutqaraman hali insoniyatni asrab qolaman bu o'sha kofirlarni ko'p kinolarini ko'rib yuborgandan ta'sirlanib shu ahvolga keladi agar insoniyatni bu, qutqaruvchisi bo'lishni istasang mana nuh alayhissalomga taqlid qil iymon ahlidan bo'l odamlarni haqqa chaqir o'sha orzu qilgan odamingdan bo'lasan va keyin aytadiki zolimlarga alamlik azobni tayyorlab qo'ydik shu yerda savol tug'iladi nimaga ana o'shalarga demasdan masalan zolimlarga deydi bunda ikkita foyda bor birinchisidan o'shalarni <tip> nima uchun halok bo'lgani va ularga alamlik azob tayyorlanganiga ge ishora ularni halokatning sababi zolimligi ekan ikkinchidan agar o'shalarga azob tayyorladik deganda de bu azob o'shalargagina xos bo'lib qolardi zolimlarga azob tayyorladik degach de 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 de. bu faqat o'shalargagina emas har qanday zolimlarga shunaqangi azob alamlik azob dunyo oxiratda tayyorligiga ishora bo'ldi buni arab tilida bir qoida qilib aytilinganda al izhor fi maqomil izhorfmaqomilizor deyiladi ular deyish o'rniga shuni imkoni bo'la turib qandaydir bir sifatlik shaxsni qo'yish masalan zolim posiq ana shu o'sha sifatli <small> shaxslarni hammasini o'z ichiga olishligini bildiradi qissa faqat anavi o'tgan shaxslarga xos emas shu sifat kimda bo'lsa hammasiga umumiy degani ana shuning uchun a'tadna lahum azaban alima emas atadna azaban alima atad keyin ot samud qissasiga va ashobil rost qissasiga o'tadi va ot samut qavmlarini halok qildik ashobir rostni halok qildik va ularning orasida qancha ko'plab qurun avlodlarini halok qilib yubordik ot samut qavmi haqida ham ankavut surasida al haqqo qomar zoriyat suralarida o'tdik ammo ashobir rost kim? Kim, kim, kim ular faqat qof surasining o'n ikkinchi oyatida kelgan shu hmm. paytgacha shu ikkita o'rinda aytilingan ular haqida lekin batafsil qur'onda hadisda ular haqida ma'lumot kelmagan ashobir rost kim? Kim, kim, kim rost nima degani o'zi har qanday yerga kovlangan chuqurni quduq bo'ladimi u'ra bo'ladimi yani ana shunda rost deyilnadi arab tilida demak quduq egalari chuqur egalari degan ma'no bor qur'onda qayerda quduq chuqur egalari degan qissa kelgan yana ashobul uhdudda buruj surasida qutila ashobul uxdud chuqur egalari ya'ni mo'minlarni yani, chuqurga tashlab ko'mib yuborganlar olov bilan yoqib ana yani, shular halok bo'ldi degan shundan olib imom tavariy rahmaulloh demak ashobul ros mana yani, shu qof va furqon suralarida kelgan qavm ular o'sha ashobul uhdud degan g'ulom qissasini o'rgandikku yani ana shu qissadagi shaxslar ammo boshqa ulamolar aytishganki boshqa bu odamlar ba'zilar antokiya shahrida ba'zilar ozarbayjon o'lkasida bir qavm bo'lgan ular payg'ambarlarini quduqqa tashlab o'ldirgan ba'zi vivoyatlarda tiriklik yegan payg'ambarlarni yani suyaklarini keyin quduqqa tashlashgan degan ana o'sha qavm deyishadi ba'zilar buni sohibi yasin qavmi deydi ya'ni yosin surasida payg'ambarlarga ergashishga chaqirgan shaxsni o'tdikku o'sha shaxsni qavmi bu ular ham o'sha shaxsni o'ldirgan bo'lgan bir rivoyatlarda quduqqa tashlab o'ldirishgan uni ham deyilgan bular hammasi lekin o'tgan ahli kitoblardan olingan voqealar rivoyatlar qur'onda hadisda bular haqida batafsil ma'lumot kelmagan muhimi shu bir chuqur quduq egasi bo'lgan ekan odamlar o'shalar payg'ambarlarga qarshi bo'lgan ularni olloh shunisi muhim va keyin aytadiki va qurunan zalika baynai buning orasida ya'ni o'sha ot samud quduq egalarining orasida yana qancha qancha ko'plab avlodlarni halok qilib yubordik deydi qurun qorindan olingan yani. o'zimizni o'zbek tiliga ham qarindosh degan gap mana shu so'zdan kirib kelgan ya'ni bir bir biriga bog'liq avlodlar degani bir biriga bog'liq asrlar degani bitta avlodni boshqa avlodga bog'lanishligi qorin deyiladi olloh aytyaptiki demak qancha qancha avlodlarni qarindoshlarni ajdodlarni ya'ni bu millatlar orasida halok qilib yuborganmiz hammasining sababi shu dinsizlik dunyoviylik endi bunga o'xshagan ma'no ibrohim surasining to'qqizinchi oyatida ham keldi allohdan boshqa hech kimsa bilmaydigan qancha qancha avlodlar o'tdiki ularni biz halok qilib yubordik dedi shu ikkita oyatdan foyda olamizki tarixda biz bilmagan payg'ambarlar va biz bilmagan yo'q bo'lib ketgan millatlar o'tgan qur'onda hamma payg'ambarlar va qavmlar qissasi aytilmagan eng mashhurlari ma'lumlari aytilingan ollohdan boshqa hech kim bilmaydigan yer tagida ko'milib yotgan qancha qancha halok bo'lgan ummatlar bor keyin aytadi hammalariga misollar keltirdik va hammalarini chilparsin qilib tashladik hammalariga misollar keltirdik degani yani o'sha millatlarni halok qilishda hammasiga tarixdan borliqdan ollohni tanishtiradigan misollarni keltirgan ularga hujjat qoyim qilgan ogohlantirmay halok qilmagan ammo ular tan olmagan oxir keyin hammalarini chilparchin qilib halok qilgan olloh kavmiy va tarixiy misollar keltirmay insoniyatni halok qilmaydi shuning uchun rum surasida ellik sakkizinchi zumar surasining yigirma yettinchi oyatlarida odamlarga bu qur'onda hamma narsadan misol keltirganmiz degan tarixchi bo'lsang tarixdan fizik bo'lsang fizikadan kimyogar bo'lsang kimyodan astronom bo'lsang koinotdan biologiyaga qiziqsang botanikaga qiziqsang botanikadan biologiyadan masal hamma sohadan insoniyatga misol keltirganmiz ibrohim surasining qirq beshinchi oyatida ham shunga o'xshagan oyatni o'qidik sizlarga qancha qancha misollar keltirdik degan deganh barchalarini chilparchin qilib tashladik biz chilparchin qilib tashladik deb tarjima qilayotgan bu so'z arab tilida tibr so'zidan olinyapti tibr nima degani konlarda tilla konimi temir konimi bolg'a bilan <coughs> urilganda o'sha metallardan sachraydigan parchalar bo'ladi ana o'shani tibr deyiladi yani. demak shundan kelib chiqyaptiki <coughs> bir narsani urib chilparchin qilib tashlash tabbaro tadbiro deyiladi shishani urib sindirib chil parchin qilib tashlashlik tabbaro tadbiro deyiladi demak ana shu ogohlantirishlar kor qilmagan ummatlarni olloh bir shishalarni parchalab tashlagandek parchalab tashlagan kullani tadbiro degan shu bu lug'at isro surasining yettinchi oyatida ham kelgan ustiga chiqqan joylarini ular chilparchin qilib tashlaydi deb yahudlarni boshiga olloh shunday bir zolim qavmlarni tashlashlikni ogohlantirgan yoki ularni o'sha şey, ta'zimini berib qo'yadigan odamlar ularni boshiga kelishligidan ogohlantirilgan endi nima bo'lganda ham mana shu qissalardan ko'rinyaptiki hozir mavjud avlodga o'tgan avlodlarni misol qilish ollohni qonuni ekan bu sen nega menga firavnni misol qilasan otni lutni qavmini misol qilasan deyilmaydi yani deyilmaydikan olloh aytyapti ana shunday bir qavmni halok qilishdan avval unga o'tgan qavmlardan misollar keltiramiz agar kor qilmasa chilparchan qilib tashlaymiz degan keyin mana kofirlarga ana yani shu qur'on nozil bo'layotgan zamondagi kofirlarga lut qavmini misol qiladi mana qarang <S smoke> ular yomon yomg'ir yog'dirilgan qishloq ahliga ham borardilarku ko'rmasmidilar o'shani balki ular qayta tirilishni umid qilmasdilar deydi yomon yomg'ir yog'dirilgan qavmdan qishloq ahlidan murod lut qavmi olloh aytyaptiki bu makkani kofirlari o'shalarni shahardan o'tib qaytadiku shomga safarlarida ko'rmaydimi o'shalariga nima balolar kelganligini lekin bular oxiratga umidi yo'q deyapti shu yerda sizga savol lut qavmi bilan qurayshni farqi borku qureysh bachaboz bo'lmagan bu narsadan or qilgan ular ular o'zlaricha bir g'ururli erkaklar bo'lgan lekin olloh o'sha bachabozlarni bularga misol qilyapti nimasini payg'ambarga ergashmaganlik jihatini garchi boshqa jihatlardan farqlari bo'lsada ana shuni bilishimiz kerak bir qavmni bir qavmga misol qilinishi sen uni yuz foiz o'shani fe'lini qilyapsan degani emas bu qandaydir <laughs> jihatlardan masalan haqqa ergashmaslik jihatidan o'rtangda mushtarak jihat bormi ana shuni senga misol qilinadi ana shuni tushunmagan johillar hozir firavndan misol keltirsangiz u kofir bo'lgan deydi lut qavmidan misol keltirsangiz u bachaboz bo'lgan samud qavmidan misol keltirsangiz ular tuyani so'ygan qavmidan misol keltirsangiz ular unday bo'lgan go'yoki o'zi unday masligi uchun o'sha millatlardan siz unga misol keltirishga haqqingiz yo'q ekan unda nimaga olloh misol qilyapti misol qilinaveradi demak agar haqqa ergashmasang o'shalardan farqing yo'q garchi boshqa jihatlaringda farqing bo'lsa ham endi yomon yomg'ir yog'dirilgan qavm lut qavmi dedik ularga yog'dirilgan bu yomon yomg'ir lavalar ya'ni tog'lardan otilgan vulqon sopolga aylanib ularni boshidan olov yog'gan bu haqida lut qavmi haqida naml surasining ellik sakkizinchi shora surasining bir yuz yetmish uchinchi oyatlarida o'tdik nima uchun ularga yomg'ir yog'dirildi yomon yomg'ir sababi aytdik ular insoniyatni suvini yomon joyga to'karedi shunga qilmishlariga jazo o'laroq aslida rahmat bo'lib yog'ishi kerak bo'lgan yomg'ir o'rniga ularga olov yog'di keyin aytdiki ular ko'rmasmidilar o'sha qishloqni o'tib qaytganlarida ko'rardilar bu haqida soffat surasining bir yuz yettinchi bir yuz sakkizinchi oyatlarida ham aytilingan shundan bilamizki inson bir shaharda yashar ekan o'sha shaharda o'tgan ajdodlarni holatidan ibrat olishligi shart o'tmish bilan ham unga hujjat qoyim bo'ladi buni ibrohim surasining qirq beshinchi -nice oyatida ham aytilingan o'ziga o'zi jabr qilganlarni yurtida yashadinglar ularga nimalar qilganimiz sizlarga ayon bo'ldi degan bunga bitta bir misol aytamiz masalan siz misrda yashayapsiz tasavvur qiling oldizda firovnni piramidalari turibdi ularni olloh nimalar qilganligi ma'lum ana shunda haqqa ergashmasangiz sizga ertaga yashagan joyingiz bilan olloh ustizga hujjat qoigan bo'ladi hech kim <laughs> sizga buni ogohlantirmagan taqdirda ham ko'rdingku yashagan joyingdagilarga <laughs> nimalar qilganini deyiladi siz iordaniyada <laughs> de yashayapsiz tasavvur qiling yoki falastinda ana shunda de, agar haqqa ergashmasangiz yashagan joyingizda o'tgan qavmlar lut qavmiga nimalar bo'lganini olloh sizdan so'raydi ertaga qiyomatda o'shalarni ko'rdingku nimaga yana shunga qaramasdan haqqa ergashmading deydi shundan bilamizki qiyomatda ustiga eng hujjat qoyim bo'lgan odamlar eng ko'p sayohat qilgan odamlar bo'ladi chunki ular sayohat qilib tarixiy obidalarni ko'rib ana shu millatlarga nimalar bo'lganini biladi ular eng ustiga hujjat qoyim bo'lganlar arxeologlar bo'ladi chunki o'shalar timiskalanib titkilab hamma millatlarni tarixini ko'rib o'rganib ustiga hujjat qoyim bo'lib ketadiarni shuning uchun ham bu hech sayohat qilish arxeolog bo'lish havaskorlik narsasi emas bu juda og'ir mas'uliyat insonni bo'yniga o'sha ko'rgan narsalari bilan hujjat qoyim bo'lib ketaveradi mana shuni olloh aytyapti ko'rmasmidilar deyapti o'tgan qaytgan paytlarida o'sha shahar ahliga nimalar bo'lganligini ko'rardilar unda nimaga iymon keltirmasdilar balk qayta tirilishga umid yo'q edi ularni hamma masalani boshi mana shu ekan qayta tirilaman deb umid qilmagandan keyin odam bu narsalarni ermakka ko'radi ermakka tomosha qiladi qayta tirilishdan umidi yo'q odamlarga bir savol bering bir davlat bo'lib unda qonunchilik yo'q bo'lishi mumkinmi mü? tasavvur qiling bir davlat bor unda qonun yo'q hech qachon unaqa davlat davlat bo'lmaydi ho'p yaxshi tan oldik demak davlat bo'lsa qonunchilik bo'lishi kerak ekan lekin o'sha qonunchiligi bor davlatlar ham odamlarga huquqlarini yuz foiz olib bera oladimi yo'q baribir nohaqliklar bo'ladi baribir odamlar haqlari qolib ketadi kimlardadir qachon oladi o'shalar biz mo'min tarzda aytamiz qiyomatda oladi ana shu qayta tirilishga ishonmayotgan odamlarga ayting agar qiyomat bo'lmasa qayta tirilish huquqlar olinishi yo'q degani chiqib qoladi huquqlar olinishi yo'q degani bo'lsa dunyoda qonunchilik yo'q bo'lishligi kerak degan gap chiqadi modom dunyoda qonunchilik davlatda qonunchilik bo'lishi shartmi shuning uchun qiyomat bo'lishi ham shart chunki qonunchilik huquqlarni egalariga qaytarilishligi uchun joriy qilingan va qiyomat ham shuning uchun bo'ladi huquqlarni egasiga qaytarish uchun agar uni inkor qilsang buni inkor qilgan bo'lasan ya'ni qayta tirilib huquqlar egasiga qaytarilishini inkor qilsang bu dunyoda davlatchilik qonunchilik bo'lishligini inkor qilgan bo'lasan hech kim oqil odam buni inkor qilmaydi shuning uchun narigisini ham inkor qilmaslik kerak keyin kofirlar payg'ambarlarni mazxara qilishligi haqida gapiradi qirq birinchi oyat وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي بعث الله رسولا وأجر أولر سيزني كورشسا فقط وفقط استهزاق الوالشان شمه الله رسول قلب كان آدم ديشان عند دي آية نفي واستثناء بلن يعني سِزْنِ فقط وفقط استهزاق payg'ambarlarni iste'zo qilinishi bu bugungina bo'layotgan narsa emas karikatura qilinishi olloh aytyaptiki kofir zoti o'zi shunaqa hamma zamon va makonda payg'ambarni iste'zo qiladi bu alamdan boshqa narsa emas inson alamini ko'pincha yani ana boshqa yo'l bilan olmasa ana yani shunday iste'zo karikatura bilan chiqaradi kuyib ketganidan bu ularni olloh qur'onda hech qayerda mo'minlar birovlarni shunday istehzo qilib o'tiradi deb gapirmagan faqat mutofin surasida keldi u ham qiyomatda qilmish kılmış, qilmishlariga yarasha kofirlarni mo'minlar endi ularni ustidan kuladi deyilgan lekin dunyoda hech qachon mo'minni olloh birovni istehzo qilib o'tiradi deb gapirmagan istehzo qiluvchilar faqat ana yani shu din dushmanlari qalbida marazi bor munofiqlar bo'lishligini gapirgan mutofifun surasinig yigirma to'qqizinchi oyatini o'qing sofat surasini o'n ikkinchi oyatini surasini tavba surasinin yetmish to'qqizinchi oyatini baqara surasinig ikki yuz o'n ikkinchi oyatini hud surasining o'ttiz sakkizinchi oyatini o'qing mana shu ma'noni topasiz istehzo qiluvchilar yo kofirlar yo munofiqlar bo'lgan istehzo qilinganlar mo'minlar bo'lgan va payg'ambarlar nima uchun aytyapman bu gapni bugun bir odamlar bor o'zini haq yo'ldaman deb o'ylaydida de. ularni de ichida xavorijlar ham bor ular ichida saroy mullalar ham bor minbarlarda o'tirib yoki ijtimoiy tarmoqlardagi minbarlarda o'tirib o'zini dushman deb bilgan raqib deb bilgan odamlarni kalaka qilib o'tirishadi to'dalani olib kulishib masxaralab ana shu odamlarga tekshirtib gapiryapman agar aytaylik sen farzan haq yo'lda bo'lgan taqdiringda ham shuni bilginki hech qachon olloh haq ahli qur'onda aytmaganki birovni kalaka qilib o'tiradi deb mana shu aslida seni haqemasligingga dalil va qur'onda istehzo qilinganlar haq ahli bo'lishligiga ishora qilingan istehzo qilinganlar haq ahli bo'lishligi qur'onda doim keladi shuning uchun sal o'pkangni bosib olib o'ylab ko'r u minbarda turib olib kalaka qilayotgani hammi mo'minlarni har xil nomlar qo'yib uni tagida minbarlarni pastida o'tirib olib hahalab kulayotganlarmi sen, sen de, ayetinde, haq yo'lda bo'lsang hech qachon bunaqa bo'lmasding kulinayotganlar haq yo'lda ekan ular kulinyapti payg'ambarlarni ustun kulingandek shuning uchun olloh aytadi tovba surasining sakson ikkinchi oyatida kamroq kulishsin ko'proq yig'lashsin kasb qilgan ishlariga jazo olaroq deydi bu sunnatil istehzo haqida ya'ni haq ahlini ustidan kulinish haqida ambiyo surasining o'ttiz oltinchi oyatida ham kofir bo'lganlar sizni ko'rishsa faqat iste'zo qiladilar shumi olahalaringni zikr qilayotgan odam deydilar o'zlari esa rohmonning zikriga o'zlari kofir demak ular ikki jihatdan rasulullohni iste'zo qilgan ekan shu furqon surasini va ambiyo surasini oyatlarini qo'shsak shunday ma'no chiqyapti birinchisi payg'ambar alayhissalom ularni olihalarini botilligi jihatidan ya'ni botilligini aytganlari jihatidan iste'zo qilishgan ekan yakka ollohga chaqirganlarini iste'zo qilishyapti ikkinchidan ikin. payg'ambarimiz men ollohning rasuliman degan gaplarini iste'zo qilishgan ekan bu mana furqon surasida kelyapti hazalladi ba olloh rasula deb kulisyapti shumi payg'ambar lekin qarasangiz ikki o'rinda ham ularni o'zini gapi kulgili aslida birinchisi ambiyo surasi bo'yicha gapiraylik shumi olihalaringni gapirayotgan odam deb rasulullohni kalaka qilishardi nima emish olihaga til tegirishga senga kim huquq berdi kim bo'libsan sen olihalarni gapiradigan shu joyidan shu şu uslublardan keling endi olihalarni gapirish mumkin emas ekan ular ollohni tan olgan ollohga xohlagan gapinglarni gapirib falon narsa ollohni qizi falon narsa xotini falon narsa qudasi deyishga sizlarga kim huquq berdi unda an shuning uchun oyatning davomidadeyapti ular o'zi holbuki rohmonni zikriga kofir bo'lib o'tiribdilar payg'ambar alayhissalom olloh haqida gapirishlikka u kishiga kim huquq berdi emish kim qo'yibdi unga deyapti olihalar haqida gapirishga bularga esa huquq bormish kulinish kerak bo'lsa ularni o'zini fe'li kulgilik ikkinchidan mana bu yerda qarang furqon surasida shumi olloh payg'ambar qilib jo'natgan odam deyishyapti ularni gapi bo'yicha olloh shunday buyuk zotmishki odamni payg'ambar qilib jo'natishi ayb ekan ularni fikri bo'yicha shu joyidan endi ayting agar olloh buyukligidan odamni payg'ambar qilib jo'natishligi bir ayb bo'lsa sizlar endi unga odamni hamemas toshu daraxtni sherik qilib sig'inishinglar ayb emas bunda ollohni payg'ambari odam bo'lishi mumkin emas ekan ollohni sherigi toshu daraxt bo'ladimi ollohni sherigi bo'ladimi o'zi va mana shuni aytadi agar ajablanish kerak bo'lsa an ularning so'zi aslida ajablanishlik kerak kulinish kerak bo'lsa ularni so'zi aslia kulgilik olloh ana shunday qilar kan kim agar birovni ustidan nohaq shunaqa qilib eo qilib kalaka qilsa olloh o'sha odamni o'zini shunday kalaka qilib qo'yadi uni o'zini kulgili holatga solib qo'yadi o'zini gaplari va fe'llari bilan ana shu ma'noga ollohning so'zi ishora sizlarda avvalgi payg'ambarlarda ham istezo qilingan istezo qiluvchilarga o'zlarini boshiga istehzo qilgan narsalar qaytib tushgan deydi kim birovni nohaq isteh'zo qilsa iste'zozi o'zini boshiga qaytib kelib tushadi bunga dalil hozirgi zamonda ham ko'ring payg'ambar alayhissalomni iste'zo qilganlar prezidentlar bo'lsa ham o'zini xalqini qo'lida iste'zo bo'ladi hali kimdir kelib boshiga tuxum chaqib ketgan hali kimdir yuziga tupurib ketgan hali kimdir kelib yuzidan shapatlab ketgan a shunaqa bo'ladi shuning uchun abdulloh masud roziyallohu anhu aytganlar agar bir odam adam. bir odamni bir kuchukni emib yotganini ko'rsada maoni qaranglar kuchukni emib yotishini desa ko'p o'tmay ko'radi o'zi sezmagan holda kuchukni emib yotgan bo'ladi deganlar hech qachon birovni ustidan kulma nima bilan kulsang birovni ustidan xuddi shu narsaga o'zing uchraysan albatta mo'min odam hech qachon karaka qilgich karakaturachi birovni ustidan kulgich bo'lmaydi bu botil ahlini sifati va ustidan kulinish mo'min ahlining sifati buni hozir ateistlarda ham ko'rasiz ular islomni oltinchi asrni sarqiti deb nomlaydi biz hozir yigirma birinchi asrda yashayapmiz bizga bu eskicha kerak emas deydi endi shunday degan o'sha zamonaviylar qo'shimoqchid qarasangiz islomni oltinchi asr deb kulganlar o'zlari miloddan avvalgi zardushtiylikni o'zlariga asos qilib yurgan bo'ladi ana shu zardushtiylik diniga qaytishimiz kerak aslida ajdodlarimizni dini shu deb oltinchi asr eskicha ekanda milotdan avvalgi chirib yo'q bo'lib ketgan din zardushtiylik yangicha ekan unda bizni ham aytishga haqqimiz bor biz, biz milotdan u sarqitga ergashishga hojatimiz yo'q yangi din kelgan bizga mana islom shuningdek islomni hukmiga qaytishlikni eskicha deb nomlashadida de. hatto podshohlar ham qarasangiz keyin ajdodlarimizni ruhi qo'llasin deb mo'g'ullarni e'tiqodini e'tiqod tutib yuradi yani ana shuni aytadi eskicha deb ajdodlarni ruhi qo'llasin degan gap de. bu eskicha kofirlarni mo'g'ullarni dini u bizga yangi din kelgan ajdod ruhi qo'llamaydi degan kim nima bilan agar ana shunday haqni ustidan kulsa o'zi undan battarni qilib yurgan bo'ladi keyin ularni mana bu gapiga e'tibor bering beringolloh rasul qilgan odam shumi nimani his qilyapsiz bunda kibr bor tan olgisi kelmaydi payg'ambar alayhissalomni shumi deb oyoq uchida ko'rsatish bu illatni hozir ham odamlarda ko'rasiz to'g'ri rasul yo'q hozir lekin rasul alayhissalomni izidan ergashganlar bor mujohidlarmi ulamolarmi davatchilar hammasi ana shularni hozirgi bu payg'ambarlarni dushmanlari ularga dushmanlik qilib xuddi shu ohangda gapiradi shumi mujohiding shumi ulamoying shumi da'vatching ayni shu uslubda o'zi bu nima edi rasululloh sallloh alayhi vasallam hadisda aytgan ma'no al kibr batrul deganlar ana shu kibr haqqa unamaydida haqni olib kelgan odamlarni psan qilmaydi shumi u shumi bu deyveradi hatto namozxonlar hijoblilarni gapirishida ham odamlar ana shu uslubini sezasiz shumi namozxoningni ahvoli shumi hijobliying deb shuni bahona qilib keyin dinga kibr qiladi bu odamga kibr qilyapman deb o'ylaydi yo'q dinga kibr qilayotgan bo'ladi aslida haqqa kibr qilayotgan bo'ladi faqat o'sha haqni olib kelgan odamlarni pisand qilmaydi keyin aytishyaptiki bu odam sal bo'lsa agar biz olihalarimizga sabr qilmasak bizni olihalarimizdan bizni adashtirib qo'yardi bularni gapidagi ziddiyatni qarang endi birinchi kibr qilib shuni payg'ambar deyishyaptida de? keyin sal bo'lsa adashtirib qo'yardi adan deyapti demak payg'ambar alayhissalomni shu darajada ta'sirlarini olganliklarini tan olishyapti şey modom payg'ambar alayhissalom seni miyangga kirib hujayralaringni sal bo'lsa boshqarib qo'yapti ekanlar sal bo'lsa seni yo'lingdan o'zgartirib qo'yyapti ekanlar qara demak olloh to'g'ri tanlagan shu kishini payg'ambarni shunaqangi darajada ta'sirlik bo'lgan gaplari seni miyangdagi hujayralaringni boshqarib qo'yganlar sal bo'lsa shu ollohni hidoyat zalolat uni qo'lidaligigina to'xtatib turgan agar olloh qo'yib bersa payg'ambar alayhissalom miyangdagi hujayragacha boshqarib tashlardilar nimaga unda tan olmayapsanu o'sha kishini rasullikka loyiqligini bu ziddiyat nima uchun bir qarasa shumi deb kibr qilyaptida bir qarasa sal bo'lsa adashtirib qo'yardi sal bo'lsa adashtirib qo'yayotgani sen boshqarilmadigan odam ekanligingdan ishora u kishi seni adashtirib qo'yayotganligi <laughs> seni lug'ating bo'yicha shu darajada boshqaruvchi ekanliklaridan ishora demak sen boshqariluvchisan u kishi boshqaruvchi to'g'ri tanlanganmikanlar rasulqli to'g'ri tanlangan ekanlar tepadagi gap kibrdan boshqa narsa emas shumi deyilganligi sen bo'lishing kerak b o'zing boshqarilib yuribsan an shu kishi bo'lishi kerak ekanda boshqaruvchi ekan bu ma'noni hozir ham topasiz ya'ni bu shumi shayxing deydida de, shumi da'vatching oliming deydida de, keyin qarasangiz o'zi sezmagan holda tan berib qo'yadi bular juda odamlarni boshini aylantirib qo'yishga usta sehrlab qo'yadi o'zing sezmay qolasan chiroyli chiroyli gaplar gapirishga usta bular odamlarni psixologiyasini o'rgangan bular qanaqa gapirishni biladi deydi demak bilyapti ekan mana va sen bo'lsa miyingni zaharlab qo'yapti ekan lug'ating bo'yicha aytganda demak kifr qilma ergash ular boshqaruvchi sen boshqariluvchisan arablarda bir qoida bor haqni haqligiga eng voziq dalil dushman unga tan berishi deyiladi mana shu narsani mana payg'ambarlar dushmanlarini ham ko'rasiz ulardan keyin payg'ambarlarga ergashganlar dushmanlarini ham ko'rasiz birinchi oyoq uchida ko'rsatib gapiradi keyin o'zi sezmagan holda bular usta deb tan berib qo'yadi mana hozir payg'ambarlarga kofirlar shunaqa tan berib qo'ydi adashtirib ya sal bo'ahozirgilar ham shunday sen sezmay qolasan miyangni aylantirib qo'yadi bular adashtirib qo'yadi deb gapiradi mana shu tan berishi deyiladi endi yana bir nuqtaga e'tibor bering sal bo'lsa bu odam bizni olihalarimizda adashtirib ya demak ular payg'ambar alayhissalomni adashgan va boshqalarni ham adashtirib yuruvchi deb e'tirof etyapti shunaqa deb sifatlayapti mana shu ma'noga ham ko'p urg'u beryapmiz botil ahliga nisbatan biz adashganmiz haqiqatdan shuning uchun ham dang'illatib muzikalarni qo'yib oq qora yozuvlar bilan ular adashganlar deb ko'rsatadi har qanday haqqa ergashgan odamni bu ajablanarlik narsa emas ekan botil ahliga nisbatan biz adashgan va adashtirib yuruvchimiz odamlarni bu payg'ambarlarga ham aytilingan tana mana adashtirib yurtanman deyapti bizda ham sal bo'lsa adashtirib qo'yadi o'zini yo'lini to'g'ri yo'l deb o'ylaydi haq yo'lni esa adashganlar yo'li va boshqalarni ham adashtirib yurganlar yo'li deb o'ylaydi ana shu odamlarga shuning uchun aytamiz sal o'pkangni bosib ol ertaga dunyoda ham sharmanda bo'lib qolishing mumkin uyalib oxiratda afsus qilib qolishing mumkin vaqtlar o'tib ko'rinadi aslida sen o'zing adashgan bo'lasan sen adashgan degan odamlaring asli to'g'ri yo'lda bo'ladi lekin keyin uyatlik holat bo'lib qoladi dunyoda oxiratda bo'lsa afsuslik qaytmaydigan to'g'rilanmaydigan holat bo'lib qoladi hamma bir birini adashgandir ekan odam izlanish kerak ekan kim haqiqiy adashgan kim to'g'ri yo'lda mana biz mo'min tarzda o'sha paytdagi kofirlarni hozir adashgan deb bilamiz lekin ular o'sha paytda rasulullohni va u kishiga ergashgan mo'minlarni adashgan deb bilar ekan keyin ular aytyaptiki sal bo'lsa biz olihalarimizga sabr qilmasak ular u bizni olihalarimizdan adashirib qo'yadi olihalarimizga sabr qilmasak bundan chiqadiki inson o'zini yo'liga sobit bo'lishi haqligiga dalil emas ekan unday desak kofirlar ham mana o'zini yo'liga olihalariga sabrli ekan ular ham haqmi endi bugun ichimizda bir odamlar shunday deb o'zini haq deb o'ylayapti juda qattiq aldangan odamlar bular nima emish bularni masalan ko'pincha eshitasiz saroymula ham eshitasiz boshqa firqalarda ham biz haqmiz nega desang o'n yildan beri bitta aqidada siljimay turibmiz bir aytadi qancha birodarlarimiz bor qancha aqiylarimiz bor mashaalloh qamoqlarda o'n yildan beri qimirlamay o'zini aqidasi sobit turibdi deydi aqidang botil bo'lgandan keyin yigirma yil bo'lsa ham sobit turaverarekansan shayton senga sabr qil zo'rsan sen deb yo'lingda sobit qilverar kansan agar inson yo'liga chidamliligi haqligiga dalil bo'lsa eshak eng haq haq ahli bo'lardi chunki eshakdek sabrlik maxluq yo'q qulog'ini shalpillatib nima qilsangiz ham chidab turaveradi o'sha yo'lida eshak haqmi endi yo'lga chidashlik haqlik alomati bo'lsa kofirlar ham haq bo'lardi mana olloh aytyapti olihalarimizga sabr qilmasak bizni adashtirib qo'yadi bu odam demak sabr qilgan ular ham bu ma'no sot surasida ham keldi anim shu ketdik olhalara sabrli bo'linglar ana shu o'zi iroda qilingan yo'ldir deb ular ham o'sha botil yo'llarida sabrli bo'lgan shayton chunki yordam beradi botilda sabrli bo'lishga odamga toki o'lib ketsin o'sha botil yo'lda deydi ammo u bechoralar men haqman haqligim uchun sabr qilyapman deb o'ylaydi shuning uchun sabr aslida shariatda maqtalgan sifat bo'lsada shuni bilingki hamma narsadan istisno bo'lgandek sabrdan ham istisno bor ba'zan sabr yomonlanadi sabr yomonlanadimi ha sabr yomonlanadi qachon agar botilda sabrli bo'lsa odam o'jar bo'lsa haqqa yurmasa ana shu odamni noto'g'ri sabr not qilyapti deyiladi mana shu jumladan mana shu kofirlar ham noto'g'ri sabr qilyapti ular endi Şimdi mana shundan bil foyda olamiz qur'onda bir oyatlar bor masalan haq kelgandan keyin botil o'z o'zidan ketadi degan haq keldi botil ketdi botil o'zi ketuvchi shu oyatlarni kimdir odatda o'ylaydiki ha degandan ma deb botil ketib qolaveradi go'yo keyin shu fikr bilan yo'lga kiradi ne ko'z bilan ko'rsinki botil chidab turaveradi ba'zan o'sha haqman degan odamni himmati so'nib qoladi ana shunda u odamda savol tug'iladi axir aytgandinglar haq keldi botil ketdi botil ketib qoluvchi nimaga u botil ketib qolmadi men ketib qoldimku deydi haqman deb men himmatim tushib qoldi ana shunda bu odam haq keldi botil ketdi degan gapni noto'g'ri tushungan bo'ladi ha desa ma deb ketib qolavermaydi ekan botil botilga sabrli bo'lar ekan agar ha deganda ma deb botil ketib qolaversa nuh alayhissalom nega to'qqiz yuz yellik yil qichqirib davat qildilar demak ketmaydi ha degana nima deb botil sabr qilish kerak botil ahli o'zini yo'liga sabr qilganda haq ahli o'zini yo'liga sabr qilish kerak bir kun ketadi degani ha degan nima deb ketib qolavermaydi agar o'sha narsada shu niyat bilan yo'lga kirsangiz yarim yo'ldan qaytib ketib qolasiz shundan ogoh bo'ling men tezda ketadi deb o'ylagdim bular hali ketish niyati yo'q ekan deb odam qaytib ketib qoladi orqaga orqagaz yo'lidan shuningdek umar roziyallohu anhudan kelgan bir so'z bor uni ko'p darslarda sharhlaganmiz odamlar o'shani ham ko'pincha noto'g'ri tushunadi bir joyga askar jo'natganlar ular kelgandan keyin urush qancha vaqt davom etdi deganlar ular aytishdiki peshingacha urushdik ertalabdan umar roziyallohu anhu shunday aytganlar botil haqni qarshisida yarim kun turib yuroldimi deganlar bu men yo bir paydo qilgan gunoh sababdan yoki sizlar paydo qilgan bir gunoh sababdan deganlar haq uni qarshisida botil yarim kun turib berishi uzoq muddat deganlar ana shuni ham ko'pchilik oladida demak hozir shunday ollohu akbar deb jihod boshlasak hamma yoq fatva bo'lib ketar ekan deb o'ylaydi yarim kundan ham turmasligi kerak ekan botil haqni qarshisida deb o'ylaydi qanday tushunamiz mana shu gaplar bilan mana bu oyatlarni jamlab mana botil ahli sabrli bo'lar ekanku birinchidan biz haq ahlilikni yani qoyillat olmayotgan bo'lamiz o'shanda ana shuning uchun botil bizni qarshimizda uzoq muddat turayotgan bo'ladi umar roziylouah shunday aytganlar ikkinchidan jihod siyosati boshqa da'vat siyosati boshqa umar roziyallohu anhu aytgan gap jihod siyosati agar biz haqqoniy jihod qilsak kofir qarshimizda turolmaydi olloh oyatda aytgandek oli muro surasi bir yuz o'n birinchi oyatida agar ularga urushsanglar ular orqaga qarab qochadi degan sizlarni oldinglardan shart biz haqiqiy haq ahli bo'lsak agar ammo da'vat siyosati boshqa narsa da'vatda bir ollohu akbar desak hamma kofir bo'ldi zo'ragansizlar deb tan berib yubormayd izga aksincha to'qqiz yuz yillik yild u alayhissalom davat qildlr rasululloh salllohu alayhi vasallam mana makkada o'n uch yil davat qildilar hech bir marta gaplari bilan kofirlar tan berib qo'yavermadi u kishiga mana shuni tushunib olish kerak demak da'vat siyosatida uzoq muddat talab qiladi jihod siyosatida esa agar haqqoniy jihod ahlidan bo'lsak qisqa muddatda alloh uat beradi agar bermayotgan bo'lsa haqqoniy bo'lolmayapmiz degan mana shu jamlanishi bu oyatlar va hadislarda keyin olloh aytadiki hali biladilar azobni ko'rgan paytlarida kimni yo'li adashganroq ekanligini qur'onda ko'p o'rinda masala vaqtga qaratilinadi ya'ni masalan qarang hud surasini bir yuz yigirmanchi oyatini o'qing kutinglar biz ham kutuvchimiz anom surasining bir yuz ellik sakkizinchi oyatini o'qing kutinglar biz ham kutuvchimiz sajda surasini o'ttizinchi oyatni o'qing innahum kuting bular ham kutyapti toha surasini tavba surasini o'qing fatarobbasui poylanglar biz ham sizlar bilan poylovchimiz va hokazo boshqa oyatlarda ham ko'pincha haq bilan botilni bir yog'li bo'lishligini vaqtga bog'lab qo'yadi shundan foyda olib aytyapmiz haq bilan botil kurashida to'ydan avval nog'orash olmang ya'ni birinchi kurashni ko'rib ana shu yutdi deb xulosa chiqarmang haq nimaligini botil nimaligini vaqt ko'rsatadi mana shu oyatlarda aytilgan ma'no o'pkangizni bosib oling agar aldanib qolishni istamasangiz bir kun ko'rsangiz botilni safida bo'lib chiqishni istamasangiz Kusatip, basi, ken, vaxt birin, vaxt haq bilan botil kurashayotgan paytda bir muddat kuzatib o'pkangizni bosib qarang hech kim sizni orqangizdan quvlayotganligi yo'q xulosa chiqarib olmang shoshilib mana shu haq ekan mana bu botil ekan vaqt bering vaqt ko'rsatadi hammasini botil avvalda g'alaba qilaveradi haq avvalda yengilgandek bo'lib ko'rinaveradi lekin vaqt o'tsin ana shunda bilinadi kim kimligi imom ahmad so'zlaridan maqsad mana shu baynana va baynakum biz bilan sizlar o'rtalaringda saroy mullaga qilib aytganlar bu janoza kuni deganlar ko'pchilik shuni o'ylagan janozasiga kimni ko'p odam kelsa o'sha haq bo'ladi unday emas o'laylik kim haqligi ki ko'rinadi deganlar alhamdulillah shunday bo'ldi bo'ldiham mana imom ahmad ham o'tdilar ahmad ibn duat saroy ham o'tdi janoza bo'ldi hammasiga keyin ko'rindi kim haqligi olloh oyatda mana shu narsalarga ishora qilyapti hali biladilar demak haq bilan botil kurashayotganda bilib bo'lmaydi kim kimligini o'shanda ham bilsa bo'ladi faqat katta bir farosat kerak odamga odamgada lekin o'sha befarosatlarga aytyapmiz sal o'pkani bosib tursa bir yog'li bo'li olmayhali biladilar kim kimliginiazobni ko'rsinlar kim adashganroq yo'ldaligini biladilar bugun o'sha botil ahli bizni adashgan deb nomlaydi biz ularni adashgan deb nomlaymiz olloh aytyaptiki hali bilasizlar kim adashganligini deyapti bu katta og'ir tahdid bu ko'zingga ko'rsatamiz hali adashganlik qanaqa bo'lishini deni endi kimni yo'li adashganroq bilamizki payg'ambar alayhissalomni yo'lida umuman adashganlik yo'q adashishning hammasi botil ahlini yo'lida nimaga endi olloh shu yerda go'yoki ikki tomonda ham ozroq adashganlik bordek qilib gapiryapti qarang kimni yo'li adashganroq ekanini hali biladilar deyapti asli aniqku narigilarni yo'li adashgan haliham bilmadingmi sen kimni yo'li adashganligini deydi kimdir 'shu paytda mana shu bir munozara ilmini lug'at ilmini bilmaslikdan chiqadi bu yerda hech kim rasululloh salllohu alayhi vasallamni yo'lida ham adashish bor demoqchi emas bu irhol inan lil hosm deyiladi raqibga yuganni yumshatish ya'ni ho'p sen aytganchalikham bo'lsin biz adashgan bo'laylik farazand ya'ni hali bilasan o'zing bizdan battar adashganligingni bu biz adashgan yo'ldamiz deb tan olish emas sen aytganchalik bo'lsin degan uslub farazand degan uslub ko'pincha mana shuni tushunmay johillar takfir berivuoadi ba'zan sen deydi hali payg'ambarimizna ham qisman adashganlik bor demoqchimisan bu deydi bu odamlarga ham ayting hali bilasizlar deng kim adashganligini bular azobni ko'rganda deganda qaysi azobni ko'rgan holatlari nazarda tutilgan ko'p ulamolar aytganki badrda halok bo'lishliklariga ishora bu endi bu tafsir bil misol deyiladi badr bir misol bunga ya'ni aslida oyat umumiy badr bo'ladimi boshqalari keyin ajali yetib o'lishi bo'ladimi ulardan keyingi boshqa kofirlar bo'ladimi hammani o'z ichiga oladi hamma boshiga bir azob kelganda keyin biladi kim adashganligini lekin kech bo'ladi keyin olloh aytadi bunaqa odamlar havosini o'ziga xudo qilib olganligini ishora qilib ko'rdingizmi ilohini havosi qilib olgan kishilarni endi siz ularga vakil bo'larmidingiz yoki ularning aksarini eshitadi yoki aql qiladi deb hisoblaysizmi ular faqat chorva hayvonlaridek balki undanda yo'li adashganroqdir ulardan inson havosini iloh qilib olgan deyapti qarang kim aslida meni ilohim havoi nafsim deydi menimcha tarixda ham bugun ham bunaqa degan tilida aytgan odam yo'q bo'lsa kerak meni ilohim havoyi nafsim degan odam demak odam bir narsani iloh tutdi degani bu uni tilida aytdi degani emas ekan agar kimiki kimni bo'lsin yoki ki, biror narsani bo'lsin so'zsiz uni rozi qilishni istasa ana shu şu, shuni iloh tutdi degani ekan garchi tilida aytmasa ham shunga binoan havosini iloh tutgan degani havoi xohishi istagan narsani qiluvchi kishi degani ana shu şu, shuni iloh tutdi deyiladi tilida aytmasa ham ko'pincha odamlar o'zcha e'tiroz bildiradida sen falonchani o'zingga xudo qilib olibsan desangiz ye astag'firulloh men ham allohga ishonaman men hech palonchani xudo deganim yo'qku deydi deyishing shart emas o'sha paloncha nima desa shuni qilishing ana shuni iloh tutishing degani dalil mana shu hech kim havosini iloh demaydi lekin havosini aytganini qilgan odamni olloh aytyaptiki havosini iloh qilib olgan bunday iloh qilishlar ko'p bo'ladi kimdir masalan konstitutsiyani o'ziga iloh qilib olgan aytmasa ham tilida buni fe'lida iloh qilib olgan chunki o'sha ilohni so'ziga so'zsiz itoat qilinishi kerak bo'lganidek konstitutsiyaga so'zsiz itoat qilamiz deydi mana shu konstitutsiya uning ilohi degani davlat prezident boshqacha nom bilan atasangiz ham kim bo'lsa ham shu siyosat <laughs> uni ilohi degan kimdir o'ziga ota onasi iloh men ota onam nima desa shuni qilaman deydi ha din nima desa ham desangiz ha din nima desa ham undan qat'iy nazar men ota onam aytganini qilaman deydi ha qur'onni ham chunki otonegishgan ha ota onang haqqi buyursa degan joyini ajratmaydi haqqi buyuradimi ota ona nohaqqi buyuradimi otam otam onam onam, onam. ana shu odam ota onasini iloh qilib olgan allohni qo'yib kimgadir ustozi iloh haqqa buyuryaptimi ochiq qur'on sunnatga zid narsaga buyuryaptimi qizig'i yo'q unga ustozi nima desa shu mana bu odam ustozini iloh qilib olgan o'ziga kimgadir xotini iloh o'shani chizgan chizig'ini chizmaydi kimgadir eri iloh erim aytyapti nima qilay deb o'shani aytganini qilaveradi dinga qarshi bo'lsa ham kimgadir ish boshisi iloh va hokazo bular hammasi o'ziga ollohni qo'yib iloh tutib olganlar ana shu ma'no abduibn humay rivoyat qiladilar hasan basiydan so'rashgan ekan ahli qibla ichida mushrik bo'lishi mumkinmi ya'ni mana hozir aytganimizdek bir qiblaga qarab namoz o'qiydida o'zi lekin mushrik bo'lib yuradi shunaqa bo'lishi mumkinmi hasan basi shunda hada deganlar masalan bunga bir misol munofiq odam mushrik bo'ladi qiblaga qarab namoz o'qib yursa ham chunki mushrik quyoshga oyga sajda qilganidek munofiq havosiga sajda qiladi degan ya'ni nafsiga sig'inadi deb keyin mana shu oyatni o'qib berganlar mana olloh aytyapti havosini iloh qilib olgan odamlar bo'ladi shular mushrik namoz o'qisa ham imom tabariy rivoyat qiladilar abu umama roziyallohu anhudan u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan deb aytganlar osmon gumbazi tagida ollohni qo'yib sig'inilingan eng katta ma'bud ergashilingan havoi nafs deganlar ya'ni shirkni eng katta ommaviy ko'rinishi mana shu quyoshga oyga butga sanamga sajda qilish emas osmon gumbazidagi eng katta shirk shu gumbaz ostidagi havoga sig'inish u nima xohishi <hokşı> istagan narsani qilib ketaverish bu menimchalik shariatdan gapirsangiz menimcha deb turish yoki meni yani shaxsiy huquqim deb turish mana shu narsalar havosiga ergashish osmon gumbazi tagidagi eng katta shirk bu ma'no josiya surasining yigirma uchinchi oyatida ham keldi <tum> ko'rdingizmi ilohini xohishi qilib olgan kishilarni olloh ilm ustida uni adashtiradi ya'ni olloh aytdi qur'on aytdi deb de, tursangiz ham u bilib turib menimcha deb o'zini bilganini qilaveradi olloh keyin uni qulog'iga qalbiga muhr bosib tashlaydi va ko'ziga parda tortib qo'yadi ollohdan keyin u odamni kim ham hidoyat qila oladi deydi befoyda unga keyin ibn abbos roziyallohu anhu mana shu oyatning tafsirida aytganlar johiliyatda bir odamlar bir toshga sig'inib yurardi bir muddat keyin undan chiroylirog'ini ko'rib qolsa eski toshni tashladda yangisini o'ziga iloh qilib olardi degan ana shuni olloh aytyapti bular havosiga sig'inyapti asli toshga emas ya'ni nimani xohlab qolsa o'shanga sig'inib ketaverish asli bu toshga sig'inishga o'xshasada havoga sig'inishb shundan bilamiz bugun mana bu demokratlar aytayotgan vijdon erkinligi degan gap havoga sig'inish degani bu hamma o'zi javob beradi hech kimni hech narsaga majburlamaslik kerak bularni fikri bo'yicha bu har bitta insonni o'zini vijdoniga havola hamma narsa yer yuzida nechta işte inson bor hozir masalan yetti milliard odam bor deylik demak ularni fikri bo'yicha hammani vijdoniga havola qilish kerak bo'lsa shariatga emas yetti milliard iloh bor havo iloh ekan yetti milliard iloh bor yer yuzida hozir demak ularni fikri bo'yicha olloh bularni aytayotgan gaplaridan oliy zot yer yuzida ham osmonda ham yakka iloh bor shuning uchun ham olloh qur'onda aytadi mumin surasi tmis birinchi oyatidaagar haq bularni havosiga ergashganda edi samovatu yer buzilib ketardi deydi chunki yetti milliard iloh yetti milliard narsani xohlaydi na samoda na yerda tutruq qolmaydi undan keyin hammani istagi har xil bir iloh quyosh chiqsin derdi bir iloh botsin derdi bir iloh kechqurun bo'lsin desa bunisi kunduzi bo'lsin bunisi sovuq desa bunisi issiq derdi samovatda ham yerda ham tutruq qolmasdi agar bunaqangi hammani vijdoniga havola bo'laversa shunga hammani xohish har xilligiga sizga bir ba'zi misollar keltiramiz bugun bir do'konga kiring odamni bitta qorni non bilan suv bilan to'yadi aslida nima uchun do'konda sanoqsiz mahsulotlar rastalarga terilingan ovqatlarni ichimliklarni kiyim kechaklarni texnologiyani qarang bitta suv bilan nonga to'yaydigan qoringa buncha xilma xillik nimaga kerak chunki hammada xohish har xil kimdir achchiq narsa kimdir shirin narsa yegisi keladi kimdir muzdek kimdir salqin issig'ini ichgisi keladi hammani xohishi har xilligi uchun har xil narsa terib tashlashgan nimaga buni misol qilyapman agar hammani vijdoniga havola desak borliq nizomi buzilib ketishi kerak mana shunday hammani o'zicha kimdir kichkinaroq quyoshi kimdir kattaroq quyoshi kimdir kunduz kimdir kechqurun kimdir qish kimnidir yozni istaydi tabiatda bir tutruq qolmasligi kerak bir butunlik nizomi yo'q bo'lishi kerak hozir bir to'rt besh odam bitta uyda yashaydi <laughs> toliblar masalan boshqalar ishchilar ana shunda qarang hammani havoi xohishi har <laughs> xilligidan qancha ixtilof chiqadi kimdir svetni o'chir deydi chiroqni kimdir yo'q deydi kimdir isib ketdi deydi kimdir sovib ketdi deydi kimdir derazani och deydi kimdir yop deydi kimdir uxlayman deydi kimdir o'tiraman gaplashaman deydi bitta xonada shuncha ixtilof bo'ladi qr to'rtta beshta odam yashagandan agar hammani havoi xohish vijdoniga havola qilish kerak bo'lsa borliqda nizomni borliqda mana shunaqangi tuturuqsizlik chiqib ketadi ana shuning uchun ham alloh aytyapti senlarni havoyingga havol emas bu havoying iloh emas senga olloh iloh haq agar seni havoyingga ergashsa samovatu yer buzilib ketardi deyapti zamaxshaishu oyatning tafsirida aytganlar bu ibodat sohasiga xos emas shuning uchun havoni iloh qilib olish degani har qanday munkar fe'llarni o'z ichiga oladi kim havoi xohishini shariat bilan boylamasa har qanday fe'lida xohishni o'ziga iloq qilib olgan bo'ladi deganlar keyin olloh aytadiki afaantata siz unga vakil bo'larmidingiz vakildan maqsad uni saqlovchi himoya qiluvchi unga hukmron ya'ni siz endi unga mas'ul emassiz degani uni majburlab iymonga tiqolmaysiz lekin -takun -takun ki mana shu oyatlarda ham ikki toifa noto'g'ri tushunadi birinchisi kimdir keladida shu oyatlarni hujjat qilib mana demak sen odamlarni hammasiga endi xo'jayinlik qilolmaysan sen hech kimga sudya emassan qo'y ollohldida olloh oldida o'zi javob beradi deydi davat ham qilmasligingiz kerak ekan mu'rtad deb o'ldirmasligingiz kerak ekan uni dinga kir kirmasa jihod ham qilmasligingiz kerak ekan mana olloh aytyapti payg'ambarga sen vakil emassan ya'ni javobgar emassan deyapti endi bularga raddiya beraman deb ikkinchi toifa keladi bu oyatlarni manzuh deb o'ylaydi jihod oyatlari bilan aslida bu ikki toifa ham adashyapti bu oyatdan maqsad hammani ixtiyorini o'ziga havola qilish emas da'vatdan keyin qalbga majburlab iymonni tiqolmaysiz degani payg'ambarimizga tasalli bu va jihod oyatlariga ham teskari emas chunki bu da'vat siyosati haqida gapirilyapti jihod siyosati boshqa jihod da'vatga kor qilmaganlarga da'vatga ergashmaganlarga qilinadi lekin o'shanda ham baribir ularni qalbiga majburlab tiqib qo'ya olmaymiz iymonni chaqiramiz faqatgina va zohiriy bo'ysundiramiz lekin qalbini hech kim majburlab hidoyatga buyurolmaymiz shuning uchun bu oyatlar amal qilinadi va hech qanday mansuh emas ya'ni birinchi toifa aytgandek hammani tinch qo'ymaymiz o'zi javob beradi deb va ikkinchi toifa aytgandek buni mansuh ham demaymiz amal qilinadi bu oyatlarga da'vatdan keyin odamlarga boshqa yani, narsa qilolmaymiz qo'limizdan kelmaydi keyin olloh ularni aytadiki aksarini eshitadi aql ishlaydi deb o'ylaysizmi deydi yo'q ular chorva hayvonlardek balki undanda battar adashganroq insonga ikki xil eshitish ikki xil ko'rish ikki xil aql qilish berilgan birinchisi dunyoviy manfaatlarini ko'rib eshitib aql qilish va dunyoviy zararlaridan chetlanish shuning uchun aqlini ko'zini qulog'ini ishlatish bu jihatdan inson hayvon bilan mushtarak hayvon ham o'zini dunyosini manfaatini ko'radi eshitadi shunga nisbatan aqlini ishlatadi o'zini zararidan shu bilan chetlanadi ikkinchisi bu hayvonga berilmagan eshitish ko'rish va aql qilish insonga beriligan ko'rinishda oxirati uchun foydali narsalarni ko'rib eshitib aql qiladida oxirati uchun zararli narsalardan eshitib ko'rib aql qilib chetlanadi agar inson mana shu ikkinchisini ishlatmasa ya'ni oxirati uchun eshitib ko'rib aqlini ishlatmasa bu insonni olloh eshitadi ko'radi aqllik deb nomlamaydi o'sha jihatdan qur'onda doim kofirlarni shuning uchun eshitmaydi ular ular kar ular ko'r ularda aql yo'q deydi va ana shu uchun ularni endi ikkinchi jihati yo'qligidan hayvon bilan teng bo'lib qoldiku kal an'am deydi ularni hayvondek ular faqat ya'ni dunyosiga tegishli narsani ko'radi dunyosiga tegishli narsani eshitadi dunyosiga tegishli narsaga yana aqli ishlaydi <laughs> ana shu farqni tushunmagan odamlar ko'p xatolikka yo'l qo'yadi kimdir kelib aytadiki masalan sizga buni qur'onning bir biriga teskari kelib yotibdi deydi chunki kofirlarda aql ishlamaydi deyapti de <laughs> aql yani ishlamasa jinni bo'lishi kerak jinniga esa hukm qo'ymaslik kerak nimaga unda kofir deb hukm qo'ydi deydi buni aql ishlamaydi deganda oxiratga nisbatan aytyapti dunyosiga nisbatan jinni degani yo'q ikkinchidan kimdir aytadiki bu oyatlaring voqelikka zid deydi chunki musulmonlarning kallasi ishlamay igna ipti ham ishlab chiqarolmayotgan paytida kofirlarga qarasang marsda uchib yuribdi deydi kim aqlliroq ekan kofir aqlli ekan deydi ana shuning uchun qur'onga voqelikni zid deb o'ylaydi shun tushuncha chiqmasligi uchun aytyapmiz ikki xil aql bor ikki xil ko'rish kur, bor ikki xil eshitish bor olloh qur'onni inkor qilayotgani oxiratga tegishlik narsalarga ular aql qilmaydi ko'rmaydi eshitmaydi ana yani shuni inkor qilyapti dunyoga tegishli narsalarni ulardan ustasi yo'q albatta shuning uchun ham qur'onda olloh ular haqidadegan di dunyo hayotiga kelganda ular yaxshi biladi hamma narsani ammo oxiratga kelganda ahmoq kallasi ishlamaydi eshitmaydi ko'rmaydi endi ollohni nazdida shuning uchun ham bularni oqil deyilmaydi mo'min odam dunyosiga kallasi ishlamasada mo'min odam oqil deyiladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar olloh barcha qo'pol qalbi qattiq dunyo ishini biladigan oxiratga kelganda aql ishlamaydigan odamlarni yomon ko'radi deganlar va jannat ahlining aksarn sifati bu'lx deyilgan bu'l degani dunyoga de kallasi ishlamaydi oxiratga kallasi ishlaydi shuning uchun ham odamlarni o'lchovi ham olloh rasulini o'lchovidan bo'lishi kerak bir odam juda aqlli unga havas qilinib dunyo ishigagina ustasi farang bo'lgan odamga mo'minlarni taqlid qildirilmaydi ammo bugun shunday qilyapti dunyo ishigagina usta bo'lgan kofirlarga mo'minlarni o'rnak qilib gapiradi mo'minlarga o'shani o'rnak qilib gapiradi mana palonchani qara marsga uchyapti biz bo'lsa yuribmiz hali igna popam ishlab chiqarolmaydi deb odamlarni da faqat dunyoga aql ishlashligiga targ'ib qiladi olloh esa ularni mana eshitmaydi aql qilmaydi <laughs> endi aksar odam shunaqa hisoblar ekanda dunyosiga aql ishlaganidan ularni aqllik deb o'ylar ekan shuning uchun ham olloh qarang ajablanarli uslubda keltiryapti bu narsani am tahsab siz ham shunaqa hisoblaysiz deyapti ularni eshitadi aql qiladi deb bunaqa hisoblamang degani bu endi yana bir nuqtaga e'tibor bering nega ularning aksari deb gapirgan shu yerda masalan kofirlarning hammasi eshitmaydi aql qilmaydi demayaptida aksari ularni eshitmaydi aql qilmaydi deyapti birinchidan mo'minlarga o'rgatdi hammasi deb gapirmang hech qachon hammani ichida yaxshisi bor yomoni bor ikkinchidan kofirlarni o'sha eshitmayotgan aql qilmayotganlarini ham ichida keyinchalik eshitib aqlini ishlatadiganlari bor edi shunday bo'ldimi abu suyon va boshqalar iymon keltirdimi roziyallohu anhu agar hozir o'shalarni hammasi eshitmaydi ular aql qilmaydi deb qo'yganda bu voqelikka zid bo'lib qolardi keyinchalik eshitib aql qilganlar chiqqanda keyin bu ularni qarshisida eshikni qulflab qo'yish bo'lardi haq eshigini sen baribir eshitmaysan sen kirolmaysan deb odamlarni mana shunday qilib haqdan haydamang sen odam bo'lmaysan yani deb ana shuning uchun aksari deb gapirsangiz shunda ichida uni chiqadigan eshitadigani aqlini ishlatadigani chiqsa agar uni qarshisida eshik ochiq bo'ladi siz aksara degansiz hammasi demagansiz bunda ularga o'sha tutrug'i yo'q aksarlardan bo'lma degan ma'noga ham ishora bo'ladi hamma narsani sarasi kam bo'ladi kamdan bo'l betayin ko'pchilikdan bo'lma degan targ'ib bor buni tagida shuning uchun ham hammasi demasdan aksari eshitmaydi aksari aql qilmaydi qilmaydigapi keyin aytadilana ular hayvondek deydi buni nima uchunligini aytdik chunki o'sha dunyosiga tegishli narsani ko'radi shu jihatdan hayvondek hayvon ham shunaqada oxiratni o'ylamaydi endi bilamizki inson bilan baribir hayvonni farqi bor o'sha dunyoga tegishli narsani o'ylashlik jihatidan ham farqi bor masalan hayvonlar ixtiro qil olgan yo'q insonga o'xshab lekin endi bu qisman mushtaraklik uchun mubolag'a tarzida hayvonga tenglashtirilgan mana shundan bir foyda olamiz lug'at uslubida ikkita foyda birinchisi mubolag'a tarzda bir narsani bir narsaga tenglashtirish bu ichidagi farqlarni inobatga olmasdan tenglashtirsa mumkin ekan masalan aytdik insonni hayvonga dunyosiga uchligi jihatidan tenglashtirish garchi farqli bo'lsada mubolag'a tarzida joiz ekan ba'zi odamlar johillik qilib shunaqa paytda yo'q farqi bor deb chiqadi hamma narsani farqi bor bir mushtaraklik kifoya mijg'ovlik qilib bir jihatdan farqi borligini kovlab chiqmaslik kerak misol uchun aytaman chiroyli qizni oyga o'xshatiriladi oydek qiz deyiladi qaysi ahmoq shunday aytadi yo'q farqi bor qiz bilan oyni oy dumaloq qo'li yo'q oyog'i yo'q buni esa oyog'i bor qo'li bor deb kim johil shunday deydi qisman mushtaraklik lug'atda bir narsani boshqaga o'xshatishlikka kifoya ana shunga o'xshab bir odamni masalan hayvondek bu odamn deganda yo farqi bor hayvon gapira olmaydi bu gapiradi degan odam ahmoq bo'ladi mijov deyiladi ikkinchidan bir de odamni xususan dinga yurmagan odamlarni hayvon deb gapirish axloqsizlik beadablik emas ekan qur'on eng adablik, adablik kitob bunga <günge> dalil erkak xotin munosabatlarida ko'pincha teginish deb gapiradi uni ochiq aytmaydi ismini avratlarni ismini ochiq aytmaydi yani ana shu odobliligidan qur'onni lekin kofirlarga kelganda ularni hayvondek deyapti eshak de. degan bir oyatlarda ularni it degan bir oyatlarda ularni ana shunaqa paytda kimdir ey eh, qo'pollashmanglar deydida de. agar bu qo'pollashish bo'lganda qur'on shunday demasdi kofirlarda hayvon it eshak deyilishi bu qo'pollashish emas albatta endi me'yorida bo'lsa har gapda shunday deyveris kerak degani emas albatta me'yorida va shaxsga qaratib emas muayyan fe'lni qiluvchilarga qaratib aytilsa qur'onda hech shaxsni paloncha eshak demaydi paloncha it demaydi fe'llar va fe'llarni qilayotgan shaxsiyatlarni aytadi mana kofirlar ular muayyan shaxs haqida gapirganligi yo'q ana shuni farqini <laughs> tushunib olish kerak keyin aytadiki inhum ilakal anam ular hayvondek chorva hayvondek anom degani mol qo'y nima e tuya shunga o'xshagan narsalar <laughs> balhum azol baludi balki undanda yo'li adashganor buni zamahsha aytadilar tafsirda nima uchun hayvondan adashgan deyapti insonni birinchidan <laughs> hayvonni oxiratga nisbatan aqli ishlamasligida aybi yo'q chunki unga u xususiyat berilmagan insonga esa berilgan uni ishlatmagani jihatdan hayvondan ham adashganroq ikkinchidan hayvon o'ziga manfaatli ishni qiladida o'ziga zararli ishdan chetlanadi masalan chumolilarga ximikat oziq ovqatini to'kib qo'ying yemaydi odam bo'lsa dunyosiga ham oxiratiga ham zarar narsani harom xarshni yeyaveradi mol o'tdan boshqa narsa yemaydi go'sht yemaydi o'ziga belgilangan ozuqasini yeydi odam bo'lsa yeyveradi ana shu jihatdan odam ya'ni kofir hayvondan battar uni chik chegarasi yo'q hayvon erkagi erkagi bilan ayoli ayoli bilan qo'shilmaydi odam qo'shilyapti demak hayvondan battar shu jihatdan uchinchidan hayvon unga yaxshilik qilgan egasini taniydi unga yomonlik qilgan odamni taniydi undan qochadi molga bir boq' somon bersangiz itga bir suyak tashlasangiz mushukka bir ozroq non bersangiz o'shandan keyin sizni yaxshi ko'rib qoladi oldizga kelib dumini likillatadi surkaladi va unga bir yomonlik qilgan odamni oldidan qochadi lekin insonga qarasangiz unga shuncha ne'mat bergan robbisini tanimaydi unga shuncha yomonlik qilayotgan shaytonga ergashib ergashaveradi ana shu jihatdan hayvondan battar inson deganlar to'rtinchidan hayvon unga yaxshilik qilgan egasi chaqirsa uni lug'atini tushunmasa ham menga shu qichqirib yotbdi shu egam deb oldiga keladi molga masalan cho'pon baqirsa manada baqirib yotbdi shu egam deb keladi oldiga eshak ham shunday it ham shunday mushuk ham shunday ammo inson unga shuncha o'zini lug'atida o'zini qavmini millatidan chiqib baqirib yotgan chaqirib yotgan payg'ambariga chaqirsa oldiga kelmaydi da'vatchilarni da oldiga kelmaydi hayvonchalik mana shunda farosati yo'q mana odam baqirib yotibdi chaqiryapti meni deb tushunmaydi ana shu jihatdan hayvondan battar deyilgan yani. beshinchidan hayvon dinga amal qilmagani bilan unga qarshi kurashmaydi uni inkor qilmaydi ammo inson dinga amal qilmagani yetmaganidek unga qarshi kurashadi va uni inkor qiladi mana shu jihatdan hayvondan battarroq oltinchidan hamma hayvon borliqda o'ziga topshirilgan vazifani bajaradi masalan mol sut beradi go'sht beradi eshak ishlaydi ot chopadi qo'y go'sht beradi echki ham shunday va hokazo hamma hayvon asallari asal, asal beradi borliqda o'ziga topshirilgan vazifani qiladi lekin inson o'ziga topshirilgan vazifani qilmaydi u nimamenga ibodat qilish uchun yaratdim degan ibodat qilmaydi yani ana shu jihatdan hayvondan battarroq yettinchidan hayvon egasiga vafodor bo'ladi o'zimizni masalan it vafo degan maqol bor qancha hayvonlarni ko'ryapmiz egasini qabrini yonida yotadi kerak bo'lsaborb o'lib qolsa agar lekin inson o'zini hojasiga yaratganiga vafo qilmaydi kofir xususan ana shu jihatdan bu undanda adashganroq hayvondan deyiladi ana shu jihatlarni jihatlarini zamaxsha keltirganlar endi oxirgi masalaga yana shu urg'u beramiz adashganroq hayvondan deganda bu yerda ham aytdik mana botil ahlini biz adashgan deb bilamiz ular bizni adashgan deb biladi bu ilohiy bir qonun ekan hamma bir birini adashgan deydi insonga topshirilgan vazifa esa shuni ichidan haqni topish mana shu yerda to'xtaymiz keyingi darsdan inshaalloh qirq beshinchi oyat tafsiridan davom ettiramiz ya'ni kavniy oyatlardan olloh ibratlar keltiradila illah illah